Avgust boshida Toshkent shahar hokimiyati va Toshkent Invest aksiyadorlik jamiyati tomonidan e-auksion platformasiga tadbirkorlik va shaharsozlik faoliyati uchun mo'ljallangan 100 dan ortiq yer uchastkalari joylashtirildi. Avvalroq kunuz ular qatorida Olmazor tumanidagi bolalar maydonchasi ham sotuvga qo'yilganini xabar qilgandi. Shundan so'ng Toshkent shahar hokimiyati holatga izoh berib, yangi Sebzor mahallasi obod mahalla dasturiga kiritilganini, shu asosda maydoncha yangilanib, xavfsizroq joyga ko'chirilishini, yangi arg'imchoqlar hamda jihozlar bilan to'ldirilishini ma'lum qilgandi. Hokimiyatga ko'ra, mahallaning yangi bosh rejasi bevosita aholi istaklari va ular bilan kelishilgan holda ishlab chiqilgan. Biroq, kunuzga murojaat qilgan bir guruh sebzorliklar buning aksini, odamlardan hech kimning roziligi olinmaganini va obod mahalla dasturining bosh rejasi ko'rsatilmaganini aytishmoqda. Hududdagi 9-chi uyda yashovchi Asal Rajabovaning ta'kidlashicha, bolalar maydonchasi joydagi 4 ta uy fuqarolariga xizmat qiladi. Og'ir ahvolda yaxshi emas. Iflos. Yaxshi yumon qilinmagan. Xullas biz bu maydonchaga bolalarimizni ishonishga ham qo'rqamiz. Chunki ikki tomoni yo'l, o'rtada bolalar, o'zimiz endi qarilar chiqib, buvlar chiqib, skanekada o'tirib qarab turamiz. Qaramaganimizda bolalar endi qarovsiz qovatdi. Salkam 50 yildan beri yashaymiz. Ko'chib kelgandan beri bir 4 ta go'shtli hokim, hatto Baxtiyor Hakimovich degan hokim shuddan o'tayotganda chiqqan o'zlarining oldiga bordim. Qilamiz, bajaramiz dedilar, ular ketyapti. Bitta hokim kelib ko'rib ketyapti, buzyapti, ikkinchisi ketib chiqib ketyapti. Uy boshqaruvchisi Abdukomil Toshpo'latov esa poytaxt hokimiyatining izohini rad etib, maydonchani ko'chirish masalasida hech kim bilan kelishilmaganini, mas'ullar yolg'on axborot berganini bildirdi. Aholi bilan hech kim bilan gaplashgan emas. Bu yerda kelsa to'g'ri mahallani o'ziga kirib, mahallani o'zidan hal qilib ketadi. Mahalla bizam bilan misol aralashib gaplashayotgan joyi ham yo'q. Buni ochib aytish kerak. Raisimiz o'lib ketgan, oldingi rais, undan keyingi odamlar hozir vremenniy turibdi. Vremenniy odamlar nima xolasa qo'yadi. Iloji bo'lsa ko'chirmasin, bular ko'chirish bahonasida bizaga mamiyaqa suradi-da, ertaga bitta zdaniyani paqqat quradi-da, nari yoqqacha davom etkizadi. Buni gem plan bilan sekin-sekin silab-silab olib borishyapti. Iloji boricha temasin. Aholi bu yerda bolalar o'ynayapti, chiqa bo'lmasa, bizani domimizga ozgina nafas kelib turadi. Bolalar mana bu yerda yayrab ketadi. Sekin-sekin astalik bilan mana bu do'konni quritdi, mana bu yerdagi chiroyli kafeni quritdi. Undan oldin bizani zdaniyalar bo'ladi, uni ham quritgan. Har hokim almashishiga bular o'ziga moslab narsa joy zamin tayyorlayapti, pul qilib ishib ketyapti, xullas qisqa qilib aytganda. Endi mamiyoni oxirigacha bu yerda sekin-sekinlik bilan do'kon qilib odamlarga nafas olmaydigan joy. Qat bo'sh bo'lsa xullas o'zligiga mos qilib tadbirkorni yo'naltirib, o'zligicha bir yaxshi ish qilyapman deb o'ylashyapti, lekin aholini bu yerda nafas olish uchun joy bergan joylarni olib qo'yishyapti. Daraxtlarni mana qarang, chilla paytda kesib ketdi, mana qarang tepasini, mana qarang. Daraxtni o'zi kuzda yo'q, bahorda kesish kerak. Kesdimi? Demak, ertaga daraxt o'z-o'zidan quriydi, bular sekin-sekin daraxt quridi deb olib, yaylov qilib sekin-sekin o'ldirib boradi. Tintiz zaniyani qiladi. Yashovchilardan yana birining aytishicha, bir necha oy avval Olmazor tumani hokimiyati vakillari ishtirokida obod mahalla dasturi bo'yicha yig'ilish bo'lib o'tgan va dastur doirasida nimalar qilinishi odamlarga tushuntirilgan. Ammo o'sha vaqtda bosh reja taqdim etilmagan. Dam hokim keldi. Anaqaga mahallaga chiqdik, ma'lifga. Ha, Olmazor tumani familiyasini bilmayman lekin bir chetdan tushuntirib ketdi. Hozir dedim, buzamiz. Buzishdan oldin sizlarga planni ko'rsatamiz. Nima bo'ladi? Rozi bo'lsanglar qilamiz dedi. Gen planni hali o'zi yo'q. U hali shu paytgacha yo'q. Men raisdan har o'tganda rais mana do'mda turadi. Har o'tganda so'rab qo'yaman. Voy, gen plan keldimi? Anaqasi desam, yo hali chiqmayapti deydi. Men bu daraxtlarni ko'ryapsizmi? Oldingi yil ekilgan daraxtlar. O'shalarni hammasini olib tushib ko'rsatdim men o'ziga. Ey, baraka topdir. Prezident aytdi. Mashta daraxtlar ko'karib tursin. Hammasini beliga ip bilan boylab ketishgan. Prezidentda ekilgan anaqasi deb. Yo temiymiz deb 3 kunmi 4 kun o'tar o'tmas mashta bitta traktor keldi. 3 kundan keyin mashta kelib, mashinada uyib qo'ydi. Mashta novoyxona, mana bu novoyxonaning joyi. Shunday kelib buzdiki, tegidi ichida xamirlarni qolib ketdi. Ko'chaga olib chiqib, mana mashta xamirlarni shu yerda zuvola qilib, bilmayman qayerdir olib borib yopib keldi. Bechoralar. Xo'p, shunaqa ekan, mana qaror chiqqan ekan prezidenti. Mashinani kadastr qilib olgin desa qilib oladi-ku hammasi-ku. Ha bo'lay, oldin buzib olishdi-da, ani endi kadastrga soqqa qilishyapti endi. To'g'risi-da, ana o'sha mashinani egasi aytuvdi, mayli, men necha pul bo'lsa pulini beraman kadastr davlatga to'laydigan pulini. Endi bu yerda buzib 12 qavatli uy qurishmoqchi maqsad.
Yo 9 yo 12 qavatli. Mana qarang. Bu yog'imiz 9 qavat. Bu yog'imiz 9 qavat. Qatdan shamol keladi. Eski paytda men biz olchun institutda o'qiganda roza vetro degan narsa bo'lardi. Ana o'shanga qarab quyilardi. O'sha anaqasiga qaralardi. Qatdan havo kiradi. Mana masjiddan bitta havo bizga mana masjiddan kiradi. Mana masjiddan agar masjid yopilsa bo'ldi, bizam domlada havo yo'q. Ma'lumot uchun Yangi Sebzordan tashqari Sebzor mahallasidagi 1 sotixli ko'p yillik daraxtlarga ega joy ham auksionga qo'yilib, 512 million 246 ming so'mga baholangandi. Shahar hokimiyati sog'lom ko'p yillik daraxtlarning barchasi saqlab qolinishini, agar imkonsiz darajada halal qilsa, ekologiya boshqarmasidan ruxsat olingan holda ko'chirilishi mumkinligini aytgandi. Ammo yuqoridagi holatdan kelib chiqilsa, daraxtlarning xavfsizligi masalasi ham savol ostida qolmoqda.